Nafaqat kredit to'laysiz, nafaqat qarzlarni to'laysiz bizning kompaniyamizda. Bizning kompaniyamizda xohlasangiz, xohlaganingizcha daromad qilib, yangi turar joy, mashina, chet elga sayohatlarni ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Bunda faqat sizdan 1 soat, 2 soatlik kompaniya haqida ma'lumot kerak bo'ladi. Marhamat, gruppamizga qo'shiling, bizning kompaniyamizga o'ting. Bu haqda biz sizga to'liq ma'lumot beramiz. U yerda, gruppada, mehmonlar chatimizda siz o'zingizga kerakli narsani, kerakli ma'lumotlarni olasiz. O'zingizni qiziqtirgan narsalarni o'z ko'zingiz bilan ko'rib, xulosa qilasiz va o'zingizga ishongan holatda onlayn daromadga kirib kelasiz. Misol, shaxsan man o'zim ham bu narsaga ishonmagan odamman. Ishonmay, birinchi bora pul to'lab kirganimda juda ham afsuslanganman. Hozir afsuslanmayman, Allohga shukur qilaman. Onlayn daromadim bor. Uyda o'tiradigan, bola tarbiyasidagi ayolman man ham. Marhamat, Telegram ссылка mga o'ting, men sizni mehmonlar chatimizga qo'shaman.